Assalomu alaykum hamyurtlar. Mana yana bugun bir komplekt narsamizni jo'natyaptik. Hozir mana akani ko'rsatamiz. Mana shu narsalarni beryaptik. Mana ikkita yonga chiqadigan чизел imizdan. Xo'p, ikkita лапка стойка kichkina. 65 lik лапка стойка, bitta 90 лапка стойка mana российский sidan. Xo'p, ikkita g'ildiroq, 7 talik ТХ мотоблок i bo'lyapti. Xo'p, bitta ochar. Ochar. Размер lik eng baquvvatidan uchli лист mana. Xo'p. Uchli лист российский угонный dan bo'lgani eng baquvvatidan bo'ldi. Qancha bo'ldi endi, aka? Mana. 2 390 000ga bo'ldi. Hammasi, ha? Hammasi. Ha. Qaysilar qancha bo'ldi endi aytib bering, o'zingizga o'xshaganlar so'raydi-da man. Ha, mana ochar 300 mingga kelishdik. G'ildirak 600 mingga. Jupi 600 ming bo'ldi. 600 ming, ha. Ha. Mana ular nariga 170 ming. Ha, 170 ming. Buni лапка si, стойка si. Ha, стойка si. Buni o'zi nimasi? Ramani o'zi Ramani o'zi 1 millionga kelishdik. Yaxshi. bo'ldi. Usta aka, Rahmat, ha. yaxshi kunlar ishlasin, dehqonchiliklar yaxshi bo'lsin. Levalarni qilib, pullarni ishlani. Bo'pti, hammaga rahmat.